Assalomu alaykum, akalar, tuzukmisizlar? Masalan, yaxshimi? Aka, mana швеллер larimiz уже chiqishni boshladi. Bu birinchisi turganimiz bu 30 ga 10. Usti центр i 30 chiqyapti и bukilishi, гибкий joyi 10 bo'lyapti. Bularimiz ham shu 29 ga 10. Bu 30 ga 10 ni ichiga tushadi, aka. Mana shu holatda bo'lib tushadi. Mana bularimiz 12 ga 4, ya'ni bu центр i 12, bu yog'i 4 bo'lib chiqadi. Bularimiz kattaroqlari, qolishi mana tepa размер i, центр i 30 ga 15 bo'lyapti. Bular заказ ga nima qilib chiqdik. Endi eng ходовой lari mana bu bo'ladi. Bularimiz asosan o'sha boya aytganimdek 12 ga 4 bo'lyapti. Заказ lar bo'lsa, bemalol olaveramiz. Pastda telefon nomerlarini и adresli данный larni qoldiramiz. Kelaverasizlar, aka, marhamat mana.